Mana bu qirg'oqqa yuzlab dengiz jonzotlari o'ligi yuvilib chiqqanda nimalar bo'layotganini hech kim tushunmadi. Nega bu Tinch okeani sohilining katta qismlari mozorga aylandi? Bu qirg'oqning ba'zi qismlari dengiz o'limtiklari qoldiqlari bilan qoplangan. Asosan dengiz yulduzi va dengiz kirpisi qoldiqlari. Mahalliy odamlar xavotirga tushishgan. Chunki odatda birikta o'lik suv jonzoti ko'ringan, lekin hech qachon bu ko'lamda emas. Falokatdan oldingi manzara mana bunday edi. Ummon ostida dengiz hayoti qizigan. Bu esa bugungi manzara. Ko'p joylarda o'simlik va jonzotlar o'lgan. Biz ehtimoliy sabablarni ikki guruhga bo'layapmiz. Sanoat manbalariga bog'liq sun'iy sabablar. Masalan, harbiy qoldiqlar, chiqindilar va hokazo. Ikkinchisi esa tabiiy sabablar. Deylik, dengiz o'tlari. Avvaliga hamma bu halokatga ishdan chiqqan harbiy hududdan sizgan raketa yoqilg'isi sabab deb o'ylashdi. Boshqalar esa bu zaharli kimyoviy moddalar dedi. 70-yetmishinchi yillarda u yerga ba'zi pestitsidlar va boshqa zaharli kimyoviy moddalar ko'milgan. Shundoq tashlab ketishgan. Kimyoviy testlar natijasi chiqar ekan, ba'zi mutaxassislar ularni savol ostiga olishdi. Balki har qalay sabablar tabiiydir. Zaharli dengiz o'tlari bo'lishi mumkin. Qizil oqim degan hodisada esa suv o'tlarining bir turi barcha kislorodni yutib, boshqa jonzotlar bo'g'ilib o'lishiga sabab bo'ladi. Okeanda suzgan odamlar orasida teri kuyishi hollari qayd etilgan. O'zimiz va yaqinlarimiz salomatligidan tashvishdamiz. Ummon uchun ham xavotirlanyapmiz. Bu ummon biz uchun hayotimiz kabi qadrli. Hodisa sabablari aniqlanmaguncha Rossiyaning eng noyob go'shalaridan hisoblangan bu qirg'oqlarda suvga tushish xavfli bo'ladi.